suv so, xo'jaligi vazirligida bo'lib o'tgan taqdimotlar ham ayni xalqaro moliyaviy hamkorlik yo'nalishida yevropa ittifoqining o'zbekistonning qishloq hududlarida suv so, resurslarini barqaror boshqarish dasturi hamda birlashgan millatlar tashkiloti taraqqiyot dasturining texnik salohiyatni mustahkamlash loyihasi doirasida zamonaviy innovatsion suv so, o'lchash uskunalarini topshirish marosimi tafsiloti bilan mavzuni muhbirimiz davom um, ettiradi chekka hududlarda suvdan tejab terga foydalanish maqsadlariga yo'naltirilgan yirik xalqaro dasturlar o'z samarasini bermoqda tadbirda joylardagi irrigatsiya tizimlari havza boshqarmalarida suv ta'minoti va suv resurslarini samarali boshqarish ularning moddiy texnika bazasini mustahkamlash bo'yicha olib borilayotgan ishlarga e'tibor qaratdilar likospinder ikki yuz ellik m rusumidagi zamonaviy raqamli nivelerlar esa suv xo'jaligi gidrotexnik inshootlarni qurish va rekonstruksiya qilish jarayonlarida masofa va balandliklarni o'lchash to'ldirish va qazish farqlarini aniqlash shuningdek ma'lumotlarni saqlash va uzatish uchun katta imkoniyat yaratadi люди которые практически занимаются вопросами irrigatsiya tizimlari havza boshqarmalari yo'nalishida faoliyat yuritayotgan mutaxassislarning ishlarini yanada osonlashtirish maqsadida berilgan raqamli uskunalar muhim ahamiyatga ega sababi o'zbekistonda suv xo'jaligi xodimlari oldida turgan vazifalar ulkan bu suv yo'qotishlarini bartaraf etishga ko'maklashadi suv resurslari kamayib borayotgan vaziyatda undan oqilona foydalanish imkonini beradi yevropa ittifoqi kelgusida ham suv xo'jaligi sohasini modernizatsiya qilishda ko'maklashadi yevropa ittifoqining moliyaviy ko'magi yordamida birlashgan millatlar tashkilotining taraqqiyot dasturi hamkorligida oltita viloyatga hamda irrigatsiya va suv muammolari ilmiy tadqiqot institutiga hamda toshkent irrigatsiya institutiga zamonaviy nevelerlar topshirildi albatta bu suv xo'jaligiga material bazasini yaxshilashda ijobiy natija beradi mazkur tadbir o'zbekiston respublikasi qishloq joylarida suv resurslarini barqaror boshqarish loyihasi doirasida amalga oshirilmoqda 28 dona elektron niveler uskunalarining pilot hududlar vakillariga topshirilishi ana shu hamkorlikning uzviy davomidir Niveler zamonaviy raqamli aniq va tezkor o'lchash uskunalari ularning oltitasi tajriba sifatida irrigatsiya tizimlari havza boshqarmalari shuningdek irrigatsiya va suv muammolari ilmiy tadqiqot instituti hamda toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari institutiga taqdim etildi qashqadaryo irrigatsiya tizimlari havza boshqarmasiga mebellar uskunasi topshirildi bu suv xo'jaligi qurilishida kanallar qurilishida zavodlar qurilishida foydalaniladi avvalgi uskunalarimiz man eskirgan mana hozirgi berilayotgan evellarmiz juda zamonaviy qulay ishlatishga ham aniqlikda ishlaydi shuningdek tadbir ishtirokchilari suv xo'jaligi vazirligi tizimida faoliyat boshlayotgan zamonaviy dispetcherlik xizmati faoliyati bilan ham yaqindan tanishdilar